Assalomu alaykum Surxon sport kanalining ashaddiy muxlislari. Do'stlar, biz bugun Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga keldik mana. Kurashimiz boshlanyapti, juda katta kurash bo'ladi deb e'lon qilingan. Shu kurashimizga yetib keldik mana sizlar uchun. Davramiz bo'lyapti mana, endi davramiz tashkil qilinyapti. Xalqimiz yig'ilmoqda. Mana tomonga zotlarimiz turibdi, g'az zotlarini ko'rsataman. 4 ta ot, nechta ham ko'kkizimiz kelgan, yana zotlarimiz kelyapti, xudo xolasa. Bugün barcha katta-katta polvonlarimiz keladi. Zohid polvon, Alisher Yusupov, Sherali Jo'rayev, Jonibek polvon, hamma polvonlarimiz xudo xolasa keladi deb e'lon qilingan. Xudo xolasa kelsa, albatta videosini sizlarga addenla-addenla qilib chiqaramiz, hamda to'liq video qilib chiqaramiz. Kanalga yangi bo'lganlar albatta obuna bo'lib qo'yishni hamda like tugmasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Biz hozir sizlarga zotlarni ko'rsatib o'tamiz. Zotlarimiz to'rtta ot. Ko'rib turibsizlar. Tuyasi ham bor degan, tuyasi hali kamizda, endi keladi. Xudo xolasa tuyasini ham ko'rsatamiz. Zotlarimiz mana bu tomonga ham bor. Qo'y, echki, ho'kiz hammasidan bor. Xudo xolasa sizlarga chiroyli videosini yetkazib beramiz. Davramiz, ob-havomiz ham juda zo'r ob-havo bo'lyapti. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Biz unda videomizni boshladik.